Farida opa, tinchlikmi? Ha, nima gap? Charchadingizmi? Selim, Agar yo'q, ishlagingiz nima gap? kelmayotgan bo'lsa, arizangizni yozing, opa. Hay, nima gap, tinchlikmi, Xosiyat ha? Tinchlik emas. Maktabimizga komissiya kelishidan xabaringiz bormidi? A, bormidi xabaringiz? Bu nima ahvol? Farida opa, ishlagingiz kelmasa, arizangizni yozingda keting. Sizni o'rningizga yoshrog'ini olamiz. Unaqa qilmang, jonim bolam, axir hamma yo'lni yig'ishtirib, Hech tozalab qayoqda qo'yganman. yig'ishtirmagansiz. 7 A bilan 9 B ni xonasiga qarab bo'lmaydi. Hamma yoq chang ivirsib yotibdi. Hojatxonani gapirmasa ham bo'ladi. Agar ishlagingiz kelmasa, bo'shab keting. Nimaga unaqa demang? Ol, yaxshilab. Hay, olmagin, bolam, olmagin. Xalq ko'rib qo'ysin. Voy. Ko'rib qo'ysin xalq sizlarni. Oyligingizni olasiz. Olyapsan-a? Bo'lmasa bularni shunaqa qilib isbotlamasa, aybini ham tan olmaydi. Voy, zo'rg'a o'zimni tiyib turdim. Xosiyat opa, sal oshiravermadingmi? Masalar qochib qoldi. Voy, hech narsa qilmaydi. Hozir xursand qilganimizdan keyin o'zlari kelib qoladi. Farida opa! Tabriklaymiz! Woo! Voy. Voy, Farida opa. Nima bo'ldi? Farida opa. Opa, opa, qo'rqitmang mani. Voy, tez yordam chaqiringlar, bor, biror do'st uchun chaqirib kel. Voy, Farida opa, hazillashmang, opa. Biz sizga shunchaki hazil qiluvdik-ku, sizni tabriklamoqchi edik.